إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم. Bugun birodarlar qarz haqida dars boshlaymiz. Qarz olish, berish, qarz nima, shariatda qarz berishlik qanday amal, shariatda qarz olishlik qanday amal. Bu mavzuni tanlashimizga sabab juda ko'p odamlar, xususan yoshlar, qarzdan qo'rqmay qo'yayotganligi ko'zga ko'rinib qoldi. Qarz olishlik oson bo'lib ketganligi uchun qarzdor bo'lganlar ham ko'payib ketdi. Ana shu qarzini uzoqmasdan xonavayron bo'lib, bori burdadan ajrab, yurtidan, uyidan, musofir yurtlarda qarz uzaman deb yurganlar ko'payib ketdi. Bu suhbatlarimiz orqali insonning hayotida katta bir ahamiyat kasb etadigan masala haqida bahs qilmoqchimiz. Qarz masalasi haqida. Qarz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadis shariflarda marhamat qilib aytadilar. Abu Said al-Khudri roziyallohu anhudan qala nabiy sollallohu alayhi vasallam idza khalasa al-mu'minuna minan nar hubisu bi qantaratin baynal jannati wan nar fayataqassuna mazalima kanat baynahum fid dunya hatta idza nuqqu wa hudhibu udhina lahum bi dukhulil jannah. Rasululloh aytadilar, Imom Buxoriy keltirgan hadis, mo'minlar do'zaxdan xalos bo'lishgach, jannat bilan do'zax o'rtasidagi ko'prikda tutiladilar, to'xtatiladi. Va dunyoda o'rtalarida bo'lib o'tgan zulmlarning qasosini bir-birlaridan oladilar. Nihoyat tozalanib, musofo bo'lishgach, ularga jannatga kirish uchun izn beriladi. Mazolim degani birini ikkinchisida qolib ketgan haqqi. Kim-kimni urdi, bu javob qaytara olmadi. Kim-kimni haqorat qildi, javob qaytara olmadi, haqqini ola olmadi. Kim-kimni pulini, molini oldi, yeb ketdi, qarz bo'lib ola olmadi. Mana shular to'xtab hal qilinmagunicha mu'minlarga jannatga kirishlikka izn berilmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam umri davomida bir marta haj qilganlar. Ana shu hajjatul vadoda 100 mingdan ortiq odam yig'ilgan joyda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday dedilar. Katta xutbasining bir qismi. Fa inna dima'akum va amwalakum va a'radakum alaykum haramun. Ka hurmati yawmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada. Ey odamlar, albatta qonlaringiz, mollaringiz va obro'laringiz sizlarga, bir-biringizlarga haromdir. Xuddi bugungi kuningiz, bugungi oyingiz va bu shahringiz harom bo'lgani kabi. Qarz hamma zamonda bo'lgan. Hamma davrda, hamma makonda, hamma jamiyatda qarz oldi berdi muomalasi bor bo'lgan va bundan keyin ham bo'ladi. Ammo bizning zamonamizga kelib ayrim odamlarning mana shu qarzga bo'lgan munosabati avvalgi odamlarning munosabatidaqa bo'lmay qo'ydi. Ayniqsa yoshlarni. Yoshlar qarzdan qo'rqmayapti. Qadimdan odamlar bir-biriga yordamlashgan, qiyinchilik bo'lganda ko'maklashgan, biror bir ehtiyojini qondirish uchun bir-biriga qarz berib olgan. Ijtimoiy hamkorlik uchun qarz. Odamlar modomiki bir jamiyatda yashar ekan, birini mashaqqatini yengillatishlikka ikkinchisi yordam berishlik kerak. Hamkorlik bo'lish kerak. Biri qiylanganda ikkinchisi pul berib yordam berib turgan qarzga. Qarz olingan iqtisodiy rivojlanish uchun. Bir odamning tijorati yurib turibdi, kengayishlikka zarurat tug'ildi. Mahsuloti yaxshi ketyapti. Yana bir ozgina qarz olib zavodiga kirgizsa, yana bir 10 ta 20 ta odam ishlik bo'ladi, jamiyatda ehtiyoji qondiriladi. Demak, iqtisodiy rivojlanish uchun qarz olingan odamlar tomonidan zaruratni qondirish uchun qarz olingan. Biror uy kuyib ketdi to'satdan. Yo bir sel keldi, yer qimilladi, to'satdan ofat keldi. Ko'chada qolmasligi uchun shu odamga qarz berilgan. Demak,
qarz insonlar orasida doim bo'lgan, hozir ham bor, bundan keyin ham bo'ladi. Muhimi qarz ishini islomiy axloq, shar'iy me'yorlarga muvofiq qilishimiz kerak. Qarz hayotimizdagi muhim ishlardan bittasi. Qur'oni Karimda qarz haqida oyat tushishligini o'zi bu masalalar qanchalar muhim ekanligini siz bilan bizga bayon qiladi. Boshqacha qilib aytaman. Qarz haqida oyat tushdimi? Qur'onda qarz haqida gapirildimi? Demak, bu yengil masala emas. Qur'oni Karimdagi eng katta sura Baqara surasi. Ana shu Baqara surasining eng uzun oyati 282-oyat. Qarz haqida. Astagfiru billah. Ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubu. Ey mu'minlar, agar belgilangan muddatga qarz olsanglar, uni yozib qo'yinglar. Mana qarz olasizlar bir-biringlardan, yozib qo'yinglar deyapti. Qarzni ustida musulmonlar nima ish qilish kerakligi shariat islomiyada aniq qilib yozib qo'yilgan. Odam bolasi borki, birodarlar, qarzdor bo'lib qolishi mumkin. Inson issiq jon, zarurat to'satdan bir kutilmagan ishlar bo'lib qoladi, qarz bo'lib qolishi mumkin. Hatto Muhammad alayhisalom ham qarz olganlar, birodarlar. Oysha onamiz roziyallohu anhodan ishtara Rasululloh sallallohu alayhi vasallam min yahudiyyin ta'aman bi nasi'atin va rahana dir'an lahu min hadidin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir yahudiydan nasiyaga taom sotib oldilar, arpa. Puli yo'q, qarzga nasiyaga oldilar va unga o'zlarining temir sovutlarini garovga qo'ydilar. Rasululloh vafot etganlarida ana shu yahudiyning uyida sovut qolib ketgan edi Rasulullohning. Qarzni lug'aviy va istilohiy ma'nosi. Qarzni lug'aviy ma'nosi arab tilidan kesish, ajratish ma'nolarini bildiradi. Sababi qarz berayotgan odam o'zini molidan bir qismini kesib ajratib berayotgan bo'ladi. Bu lug'aviy ma'nosi. Shar'iy ma'nosi qarz biror kishiga ma'lum muddatga qaytarish sharti bilan berilgan pul yoki mol. Bir narsani berdingiz, pul yoki mol, paytda qaytarib berasiz. Mana shu istilohiy ma'nosi bo'ladi. Birodarlar, islom dini, shariati qarzga bir jiddiy yondashadi, bu masalani jiddiy ko'radi. Bir tomondan qarz berishlikni ulkan savobli ish ekanligini aytsa, shariatimiz, ikkinchi tomondan qarzdor ana shu mas'uliyatni his qilib tezroq qarzini qaytarib berishlikka majburligini, javobgarligini ta'kidlaydi. Kimdir aytishi mumkin. Domla, qarzni yaxshi narsa emasligini hamma biladi-yu, nima keragi bor bunaqa mavzuda dars qilishdi? Qarzni yaxshi narsa emasligini hamma biladi, nima keragi bor bunaqa dars qilishdi? Unaqa savol beradiganlarga aytamizki, bu gapimizni tez-tez takrorlab tursak kerak. Biz qarzdan ehtiyot bo'lish kerak deyotganimizda, manaqa yoshi katta, hayotiy tajribasi ko'p, boshidan issiq sovuq o'tgan oqsoqollarni nazarda tutmayapmiz. Bu darsimizdan ko'zlangan maqsad yoshlar. Zamonamizga kelib mana shu qarz olish, kredit olish, nasiyaga buyum olishlik ommaviy hisob ketdi. Endi ana shu olinayotgan qarzlar, nasiya buyumlar aslida kerak bo'lmagan narsalar bo'lib qoldi. Telefon, mashina, konditsioner, mikrovalnovka zarurat emas. Ammo yoshlarning orasida shu narsa ommaviy bo'lib ketdi. Tushunarliga bu darslarda biz kimni maqsad qilyapmiz? Biz yoshlarni maqsad qildik mana shu darsimizda. Chunki yoshlarda dunyoga bo'lgan rag'bat kuchli bo'ladi. Hali boshidan issiq sovuq o'tmagan bo'ladi. Dunyoga, orzu-havasga, zeb-ziynatga xaris bo'ladi. Ularda atrofidagi olam, interneti, televizori, ulpatlari mana shu dunyoni zeb-ziynatiga bo'lgan xirsini kuchaytiradiki, kamaytirmaydi. Bir marta yashaymiz. Yoshlikda o'ynab qolish kerak. Ulgiysan qolgan narsaga. Hamma olyapti-yu. Bir gap bo'lar, olaver. Tushunarliga bu ma'ruzalar, bu darslarimiz kimga ekan? Yoshlarga. Asl shuki, qarz yaxshi narsa emas.
Agar qarz yaxshi narsa bo'lganida, yomon narsa bo'lmaganida, Nabiy sollallohu alayhi vasallam qarzdan panoh tilamagan bo'ladilar Robbisidan. Aks holda payg'ambarimiz qarzdor bo'lib qolishlikdan Parvardigoridan panoh tilamagan bo'lardilar. Oysha onamiz roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam namozda ba'zi rivoyatlarda salomdan oldin shunday duo qilardilar. Allohumma inni a'udhu bika min azabil qabr va a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal va a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. Allohumma inni a'udhu bika minal ma'thami wal maghrami. Ya'ni Rasululloh duo qilar ekanlar, ba'zi rivoyatlarda salovatni o'qib bo'lib, salom berishdan oldin shu duoni o'qir ekanlar. Parvardigor, men sendan azobi qabrdan panoh tilayman. Masih dajjal fitnasidan panoh tilayman. Hayot va mamot fitnasidan panoh tilayman. Parvardigor, men sendan gunohdan va qarzdan panoh tilayman. Sahobalar, "Ya Rasululloh, nima uchun bunchalik qarzdan ko'p panoh tilaysiz?" deyishdi. Payg'ambarimiz aytdilar: "Innar rajula idza gharima haddatha fakadaba va wa'ada fa akhlafa." Rasululloh aytdilar: "Albatta kishi agar qarzdor bo'lib qolsa, gapirsa yolg'on gapiradigan bo'lib qoladi, va'da bersa bajarmaydigan bo'lib qoladi." Bu munofiqlikning alomatlaridan ikkitasi, yolg'on gapiradi, va'dasiga xilof qiladi. Yana payg'ambarimiz mana shu qarzdor bo'lib qolishlikdan panoh tilab Robbisiga duo qilar edi. Allohumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhli wal jubn va zal'id dayni va g'alabatir rijal. Parvardigor, g'am qayg'udan, ojizlikdan, dangasalikdan, baxillikdan, qo'rqoqlikdan, qarzni bosib qolishidan, ya'ni qarzni to'lolmay qolishdan va odamlarning g'olib kelishidan sendan panoh tilayman. Qarz haqida aytilgan so'zlar, ulug'larimizning so'zlari. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu aytadi: "Iyyakum vad-dayn, hammun bil-layli va madallatun bin-nahar." Qarzdan ehtiyot bo'linglar, chunki u tunda g'am, kunduzi xorlik. Ali roziyallohu anhu aytadi: "Ad-daynu la yunamu lahu bil-layl va la yuhdau lahu bin-nahar." Qarzni deb tunda uxlanmaydi, kunduzi esa xotirjam bo'linmaydi. Abdulloh ibn Umar aytadi: "Li an amuta va laysa alayya daynun ahabbu ilayya min amuta va mali mithla Uhudin." Men zimmamda qarzim bo'lmasdan o'lishim meni Uhud tog'icha molim bo'lib turib o'lishimdan suyukliroq. Hasan Basri aytadi: "Law kana rajulun yamshi wa huwa madyunun la kanat rijlahu fil quyud." Qarzdor odam ko'chada yurgan bo'lsa ham oyog'i bilan, o'zi aslida oyoqlari bog'langan bo'ladi, deyapti. Buni haqiqatini o'sha yoshlar katta pulni olib, bo'yniga qarzni ilib, pachag'i chiqqandan keyin inek biladi. O'zi avvalgi hayotim zo'r edi ekan. Yegani yelim, kiygani kapan bo'lib, ko'chaga chiqa olmasdan, hayotidan osoyishtalik ketgandan keyin aytadi, o'zi hayotim zo'r edi ekan deydi.